Uyghur diyarı bilan Pakistan arasida savdo qilib kelayotgan, ismini oshkorlashni xohlamagan bir pokistonlik savdogar yillardan buyon Xotan noyasi Loyqa yezisidagi Kerem yezi egilik mahsulotlari cheklanish shirkatidan yong'oq sotib olish uchun Uyghur diyoriga yilda bir qitim berib kelib yurayotgan bo'lib, bu navbat borganda u bu shirkatga bir Xitoy sherikning ega bo'lganligini, shirkat direktori Kerem Abaydullaning ismi şirket viviskisidan elib etilmagan bo'lsa-mu, ammo boshqarish, pul muomala ishlarining hammasiga shu Xitoyning mas'ul ekanligini ko'rgan. Bu Pokistonlik savdogar u joyda bir to'p ishlamchilarning shirkatga soqchi mashinasida elib kelganligiga shohid bo'lgan va ularning ishlayotgan ko'rinishlarini telefon orqali tortib olgan ekan. U bir qism surat, videolarni radiomiz bilan o'rtoqlashdi. Bu ko'rinishlarda Xitoylarning boshqurishida eg'irligi 40-50 kiloluk yong'oq tovarlarini isklatdan mashinalarga eg'ir qadamlar bilan to'xtamay to'shib ishlayotgan Uyg'urlarning ko'rinishlari bor. Vaqtdan bag'anda Xotanning Loyqa yezi. Xotanning Loyqa. Nechqatam bag'anda? Xonsulan sherik. Uyg'urning ismi ma burniki chiqqan shirkat. 8 yilning oldida qurgan. 8 yilning oldida. 8 yil oldida Uyg'ur qurgan shirkat. Bu qitim bo'lgan vaqtingizda Xitoy bilan sherik bo'lib qoptimi? Taxminan 2018da bunda ish oldi. Shu ishkanda Uyg'ur bunda cho'ng tijorat qilmaydi. Cho'ng tijorat qilsa, Xonsu bilan birga sherik qildi o'shunda. Qap qalamidi shu. Unaga ruxsat yo'q ilki bir kim bilan ilki ishida ishlaydigan bilan qap qilsa gap qilolmaydi. Jiqpul Uyg'urlarning emini tutyapti. Jiq adam ilki million bapul odamni tutyapti shu. Boy Uyg'urlarni siz taniydigan boylarning hammasidagidek lagerdimiki? Emas, lagerga chiqdi. Hammasi. Yong'oq shirkati qurgan odammi lagerga kirib chiqibdimi yoki? Kirib chiqqan. Kirib chiqqandan keyin Xitoylar sherik qilib qo'yibdimi? Sherik qo'ydi, lekin shu boshqaradi, Xonsu boshqaradi, lekin ma ichida xizmatkor bor, shu Uyg'ur kelganmiz. Birdan chiqib, ilki xizmat qildi. 500 qo'y berdi bir oyda. Bir ayda bir tonu. Bir kunda qanchalik ishlaydi ki? Şu bir şirkette 8 saat, 10 saat işleydi. Ayollarni mi ko'rdingizmi? Ayollarmi bor. Ma Xonsu şirket açtı oyna. Xonsu ayağa berib, ma 10 adam lazım, ya 20 adam lazım, ya 50 adam lazım. Şuna yazıp onun için saqchining mashina olib keldi. Saqchining mashinasi olib keldi. Shuni qarab lagerdan kelibdi deb uqdingizmi ularni? Shu ko'rgan ma o'zim degani shu Uyg'uri. Ben saqchi bor, ayrı ishlaydi. Mening axrajat azken ma ilki lager kelgan adam ishlaydi, shuni arzon beraman malg'aza shunday. Bu lager yaqinmi bu zavod shirkatlarga? Yaqin. Laskuining kampi, Laskui. Laskuidagi lagerdan akilamdiki ashaga? Laskuida ilki cho'ng kampa 30 ming odam patidi ichida. Kerem yezigilik mahsulotlar shirkati haqidagi uchur manbalaridan darvaqa mazkur shirkatning 2012 yili 1-oyning 9-kuni Xotan noya Loyqa yezi Dakuy kentiga qurilganligini, qonuniy bosh vakili Emin Kerem Abaydulla deb yozilganligini, savdo doirasining dehqonchilik mahsulotlarini sotib olish va sotish ekanligidek uchurlarni ko'ra olamiz. Pakistanlik savdogarning aytishicha, Xotan noyasining Loyqa yezi Dakuy kentidagi Kerem adrijiy tijorat ko'lamini kengaytirib, yong'oqlarni ilg'or tanlaydigan va boshqa mamlakat bozorlarida sotiladigan darajaga intayin tez taraqqiy qilgan ekan. Shirkatning nomeriga telefon olandi. Shirkat direktori Kerem telefonni olgan bo'lsa-mu, ammo savollarimizga o'zining javob berolmaydiganligini, bizning Xitoy direktori bilan aloqa qilishimizni o'tirib telefonni qo'yibdi. Bu Keremmi? Kilos qancha sotisizlar hozir? Yong'oqni? Kilosi ma'vo bu sizning kızım şirket mi ya? Buldu. Ma'qulamsan. Kerem direktor aytib bergan uning Xitoy sherikining telefon nomeri ulandı. Ammo u balki chet eldan kelgan nomer ekanligini sezgan bo'lishi mumkin. Telefonimizga javob bermay qo'yibdi va izchil ulanmadi. 好，欢迎收听新疆克莱木农产品养生。您拨打的用户正忙，结束，请挂机。 8 yil ilgirla xalqaralashgan yong'oq savdo bozorini ocha olgan shirkat direktori Keremning shirkati 2019-yili Xitoy savdogari bilan sheriklashgandan keyin boshdan kechirgan o'zgarishlar atalmish dehqonlarga naf yetkazadigan bu xil qiliblashtirish siyosatlarining amaliyotda
Uyg'urlarni bir ömür Xitoy şirketlerinin menfaati uchun qul o'rnida ishlashga majbur qiladigan siyosat ekanligining ixcham ko'rinishi hisoblanadi ekan. Pokistonlik savdogar o'zining Xotan noyasidagi Kerem şirketidan boshqa yong'oq sotadigan 10 dan ortiq yerlik şirketlarni aralash jarayonida bu şirketlarning muammisining Xitoy bilan sheriklashgan şirketlarga aylanganligini ko'rgan. Bir şirket emas, 8-9 şirketi bor. Bilek adam ya. Hammasi Xitoy bilan sherikmi hozir? Şu emas şerik. Burun aç Uyg'ur açkan, lekin amma hozir unda emas. Xansular şerik bor. Lagerdan kelganlarning chiroyida ham qanday bir farqlarni ko'rdingiz? Kasalmi, ular og'riqmi? Kasal emas, lekin bunda urup ajiz ko'rdi. Batan ajiz. Yig'ilish qildi shu. Ki Xotandan chiqayotgan yong'oqlar dunyoning hamma bozoriga kirdi-da. Vositalik, bevositami sotib olamda? Emas bozorga. Men chiqdimi, keladi hamma yoqqa. Bu Pokistonlik savdogar o'zining Uyg'urlar qul qilinayotgan bu şirketlarni o'z ko'zi bilan ko'rgandan keyin to'limi bearam bo'lganligi. Shunga bu fojialik ahvolni bizga yetkazishni qaror qilganligini bildirib, Xotanning dangliq yong'oqlari yolg'iz Pokistonda emas, yana nurg'un davlatlarga boradi. Uyg'urlar qul qilinish badaliga kelgan bu yong'oq qandoqmi singsin dedi. 哎，你的娃娃几岁了？8个月呢。8个月吗？你抱着娃娃劳动吗？你一天能劳动多少？我吗？啊，你呢？能劳动多少？50吗？哇！ Darvaqa yaqinqi mezgillarda TikTok qatorliq Xitoy ijtimoiy aloqa vositalarida Xotan, Qog'iliq, Oqsu qatorliq joylardagi yong'oq mahsulotlarining bozorga tayyor bo'lganligi haqida xaridor chaqirayotganlar asosan Xitoy ko'chmanlar. Yong'oq oqlash va to'shiqqa o'xshash og'ir emgak silinayotganlarning bo'lsa, Uyg'ur dehqonlar hatto Kuchqida yeshig'i to'shmagan, bolasi bor ayollar, qo'ramiga yetmagan 8-10 yoshlardagi bolalar ekanligi ifodalanadi. 小鼓励几岁啦？我今年11岁了。啊，注意安全。好，谢谢阿姨。好，不用谢，注意安全了啊。